Assalomu alaykum aziz do'stlar. Halim Smart do'konimizda iPhone telefonlarimiz sotiladi. Korobka dokumentlari bilan hammasi xudo xolasa. Mana birinchisi iPhone 8 Plus. Holat ideal holatda, ishlashlariga gap yo'q. Xarakteristikalari 110 kishi telefonimiz, otpechatkalari ishlaydi. Faqatgina shu akkumulyator alishgan xolos, boshqa aybi yo'q. 256 GB xotira mana iPhone 8 Plus Korea region 256 GB xotira. 110 kiz ishlashlariga gap yo'q telefonimizda. iPhone 8 Plus so'ragan do'stlarimizga mana korobka dokumentlari bilan bor. Arzon narxda qilib beramiz. Bepul dostavka O'zbekiston bo'yicha barter xizmati ham bor. Telsizlar telefonlaringizdan usta ko'rmagan, hamma yo'q, radno yaxshi bo'lsa, kelishaveramiz. Narxini 1 million 850 000 so'mga qilib beramiz bu telefonimizda. iPhone 11 Pro ham bor. 12 Pro degani. iPhone 12 Pro holat ideal holatda, bu Rossiya region 128 GB'lik 86 yomkisda. Bu ham korobka dokumentlari bilan ana. Hamma yo'q, o'ziniki radno korobka dokument. Telefonda o'zini holati ham ideal, ana abadoylari ham tiniq, hech qanaqa chaqa-chuqalari yo'q. Ishlatib mazza qiladigan telefon. Mekalardan o'tgan telefonimiz. Telefonimizni Halim Smart do'konimizdan 400 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Ideal holatdagisini, hech qanaqa chaqa-chuqasi yo'q. iPhone XR 13 Pro korpusda holat yaxshi, ishlashlariga gap yo'q telefonimizda. 92 yomkisda 128 talik. Bu telefonni 220 dollarga xarid qilishingiz mumkin. iPhone 11 Pro holat ideal holatda, Korea region 64 GB xotira, 81 yomkisda mana korobka dokumentlari, zaryadchilarigacha bor. Holati ham yaxshi, mana abadoylari ham tiniq. Aybi nuqsoni yo'q. Ha, bu telefonimizni Halim Smart do'konimizdan 300 dollarga xarid qilishingiz mumkin. 300 dollarga puliga arziydi telefonimiz. Oxirida sizlarga bir lifehack qilib beramiz. iPhone'ni sotolyapsizlar, masalan, ko'p do'stlarimiz so'raydi. iPhone sotib olmoqchisizlar, oldin masalan Redmi, Samsung lubo telefon ishlatasizlar, endi iPhone'ga o'tdilar. Sotib olishga borganda birinchi o'rinda iPhone'ni kirishkasiga e'tibor berasizlar, ochilgan, ochilmagan bilish uchun. Ochilgan bo'lsa tekkiz bo'lmaydi, necha qirrasi kirishga bu yoqqa chiqib qoladi abadoyga. O'shaganda ham bilinadi, qo'lga ilinib qolinadi. Keyin rangi. Rangi original rangi bir xilda bo'ladi. Unaqa yaltiroq bo'lmaydi. Yaltiroq, och yaltiroq rang bo'lsa ham u ham alishgan bo'ladi. Kimda ko'rsanglar uni, bunda ham. Qo'lda bunday ushlab ko'rsanglar o'zi bilinadi. O'yilib qo'lga urilyaptimi, demak u alishgan kirishga bo'ladi. Kirishkasini tekshirasizlar. Keyin kamera, asosan iPhone'da kamera o'ta ham zo'r bo'lishi kerak. Kamerasini ko'rsanglar, hammasini ichi bir xilda tiniq qop-qora bo'ladi. Tim qora bo'ladi. Ichiga agar chang ker kirgan bo'lsa, mana ikkalasi ham bular radnoy. Ko'rsanglar bo'ladi. O'ta ham tiniq kamerasini ichi ham hech qanaqa chang, pang, dog' hech narsa tushmagan. Agar chang tushgan, dog' tushgan bo'lsa, u bilinglarki, o'zi alishgan bo'ladi. Keyin nimasiga kirasizlar? Mana bu telefonimiz. Hop. Nastroykasiga kirasizlar. Bu birinchisi masalan orqa kirishgani, produktlariga chiqqan bo'lsa orqa kirishga alishgan bo'ladi. Ikkinchisi kamera, uchinchisi nastroykaga kirasizlar. Основныйga kirasizlar, abonement ustroystvoga kirasizlar va shu yerda 1 2 3 4-inchi. Nomidan keyin nomer model deb qo'yapti. M bilan, M bilan boshlanadi. M bilan boshlanmagan bo'lsa, uje alishgan bo'ladi. N bo'lib qoladi, N bo'lib qoladi, boshqa harf bo'lib chiqib qoladi. O'zi sirasi alishgan bo'ladi, mana shu yerdan ham bilib olsangiz bo'laveradi. Keyin ayblari bo'lsa, mana mana shu yerda aytib beradi. O'zi yozib chiqadi. Qayta alishgan bo'lsa, hammasi mana aytdim, garantiyasi serial nomer o'zi chiqib qoladi yozilgani. Keyin endi o'zingizlar bilmasanglar, bizga o'xshagan tanishlar gap kelsanglar, xudo xolosa ko'rib aytib beramiz, alishgan, alishmagan, yaxshi yomonligini. iPhone olayotib adashmanglar, shularni ko'rib tekshirib olinglar. Telegram kanalimizga kirsanglar, boshqa telefonlarimiz ham bor, arzon narxlarda sotiladi, garantiyalar bor hamma telefonlarga, bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Sizlar qaysi bu telefonlardan qaysi birini ishlatgan bo'lsanglar, albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar, necha yomkisini, necha xotiraligini ishlatgansizlar, qanaqa ishlab bergan. Kutamiz kommentariyalarda. Xayr, salomat bo'linglar.